Ayollarga tegishli haqiqat she'rimiz. Bozorga to'libdi ayollar. Ham g'iybat, ham savdo qilayapti. Er uyda surayapti hayollar, ayollar erkaklik qilayapti. Ro'zg'orni tashvishi bo'ynida, o'zidan o'tganin bilayapti. Er bergan puch yong'oq qo'ynida ayollar erkaklik qilayapti. Erkaklar ayolga aylanib, ayollar kiyimini kiyyapti. Oilada ayol bosh saylanib, ayollar erkaklik qilayapti. Soch kesib, nos chekib, kiyib shim, ayollar mashina minyapti. Barisin er ko'rib tursa jim, ayollar erkaklik qilayapti. Zamona teskari bo'ldimi? Ishlashga ayollar ketayapti. Aytingchi, erkaklar o'ldimi? Ayollar erkaklik qilayapti. Uyda bosh bo'lsa gar ayollar, to'yda bosh bo'lsa bu ayollar, erkaklar ayolmi ayollar, ayollar erkaklik qilayapti. Uy qurib to'y qilsa ayoli, erini boy qilsa ayoli, tutmasin gapimning maloli, ayollar erkaklik qilayapti. Havas qilib ayolga aylanib, bir bora hayz ko'rib yursinchi, suyaklari singandek qiynalib, jon kechib bir tug'ib ko'rsinchi. Hayotda hammani o'rni bor. Hayvon o'z o'rnida qolyapti. Erkaklarga yot bo'ldi nomus or, ayollar erkaklik qilayapti. Yorilib ketaman jim tursam, bilmayman yig'laymi yo kulsam, erkaklarga aytib qo'y ey Husan, ayollar erkaklik qilayapti. Ko'zingizni oching ey erkaklar, ayollar erkaklik qilayapti. O'rningizni bilinglar erkaklar, ayollar erkaklik qilayapti, ayollar ko'p mardlik qilayapti.